Aga. Assalomu alaykum obunachilar. Assalomu alaykum, narigi sapar. Haligi. Kesatdi. G'isht turaman deb chiqdim. Hop, kesatdi urib, naqdga ham urdingiz yerga o'sha bilan birga. Mana shunday. Endi kesak turaman, obunachilar. G'isht turasiz hozir. G'isht turaman. Pishgan g'isht. Pachaq quvardimmi, narxini ham pachaq qilaman. Narx ham pachaqlanadi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Akalar bugun Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, shu arzon cho'ptimchilar qishlog'iga Jasurbek ukamiz mini qo'y fermalariga yetganmiz. Jasurbek bugun ozgina o'sha 15 bosh variantda so'raganlarga bir dona obunachimizga qo'ydi. Zo'rlanyapti qo'yibdilar. Arashandan so'raganlarga 15 bosh obunachilar. 14 ta sariq, bir dona qora variant. Oyoq qo'li uzun baqavat variantlardan so'raganlarga yetib keldi. 150 kilo, 200 kilogacha bo'ladigan variantlardan so'raganlarga yetib keldi. Obunachilar, bugun kuniga juma 21-noyabr sanasi turibdi. Hammamizga barakatli bo'lsin. Kunimiz kech o'qib qoldi. Kech bo'lishiga qaramasdan video syomkamizni boshladik. Jasurbek uka, nimaga? Assalomu alaykum obunachilar. Assalomu alaykum, narigi sapar. Haligi. Kesatdi. G'isht turaman deb chiqdim. Hop, kesatdi urib, naqdga ham urdingiz yerga o'sha bilan birga. Mana shunday. Endi kesak turaman, obunachilar. G'isht turasiz hozir. G'isht turaman. Pishgan g'isht. Pachaq quvardimmi, narxini ham pachaq qilaman. Narx ham pachaqlanadi shu bilan birga. Ha? Bo'ldi, obunachilar, bugun narx sinadi ishga o'xshab. O'tgan safar kesak sindi, bu safar narx sinadi obunachilar. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan patisga like bosib kuzataveradigan variantlariga. Jasurbek bo'ladi, yosh oylik qanaqa? Yosh oyliklar 11 oylik. Yosh oylik 11 oylik. Bo'ylarichi? Bo'ylari 75 plus minus. Bo'ylari 75 plus minusga olishaveradi. Olishaveradi. O, bular dastlabkasi qayergacha bo'ladi? Samarqandgacha. Dastlabkasi Samarqandga chiqib berasiz o'zi. Qo'ylar Qirg'izistonniki. Hop, endi obunachidan so'rashimki, yangi partiyalar qachon keladi? Yangi partiyalar dushanba kuni keladi. Dushanba kuni. Sog'liq ham keladimi, kelmaydimi? Sog'liq ham 50 ta 20 ta keladi. 50 ta 20 ta sog'liq ham keladi. Dushanba kuni chiqaramiz video. Chiqaramiz. Bo'ldi, obunachi dushanba kunga yangi partiyalarni chiqaradigan bo'ldik obunachilar. Bittadan paskani bosib qo'ysalar, bizni yo'qotib qo'ymasdan Jasurbek ukamizni kuzatib turasizlar. Xo'p, Jasurbek bilan yeb ichishga endi qancha garantiya beramiz? 10 kun sinovi bor. 10 kun garantiyasini berasiz. Yeb ichish sinovdan o'tdi bular. O'tdi. Bo'ldi, obunachilar. O'zlaring bir vosdan qo'ylarni ko'rib, shoshilmasdan videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib qo'yib tomosha qilaveradigan variantlar. Shoshilmasdan telefon qilaverasizlar. Otangga rahmat deb bittadan kommentariy yozib ketsalar, narxni yana 100 mingdan tushib beradilar Jasurbek. Xudo xolasa, o'ta go'zal variantlarni yetkazdi bugunga Jasurbekka. Jasurbek, bular narxini qanaqa qo'yamiz? Keladigan bo'lsak, obunachilarimiz Hasanboy aka 5 milliondan demayman. Hop, o'z 5 millionlik qo'chqarlar. 5 millionlik qo'shqanlar. 5 4 million 800 dan ham demayman. Hop. 4 million 700 ham demayman. 4,5 deysiz. 4,5 ham demayman. 4,5 ham 4 demaysiz. million 400 dan hammasini olganga baribir aka. Joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar 5 millionlik qo'chqarlarda 4 million 500 ming so'mdan tanlab olishga 4 million 400 ming so'mdan o'pdim. Bir joyga so'raganlarga yetib keldi. 5 millionlik qo'chqarlar 4 million 400 ming so'mdan bo'lib ketdi obunachilar bugun. Obunachilar aloqaga chiqarasizlar, nomerlarimizni ekran betiga chiqarib qo'yamiz. Bittadan papiskani bosib kuzatish testdan chiqarmaymiz.